O'sha lahza ichimda kimdir oshxonada ish qilyapti, men esa mehmonxonada kutib o'tirardim. O'sha payt orqamdan sekin qadamlar eshitildi. U yaqinlashdi va yonimda turdi. To'satdan uning qo'li belimdan ushlab boshimni silaya boshladi. Yurak tezroq urishni boshladi. Qo'rqdim, lekin bir lahza nima qilishni bilmadim. To'shakdir o'tirib kutdim. O'sha payt eshik sekin ochildi. Yurak bir zarba o'tkazmay qoldi. Uning otasi kirdi. Qo'lida choy edi. Go'yoki bahona bilan kirib kelgandek. Ammo uning nigohi hanuzgidek edi. Menga yaqinlashdi, choyni qo'ydi va sekin yonimda o'tirdi. Sochlarimni yana silaya boshladi. Sen juda begunoh odamsan, bilasanmi, dedi u. Men jim turdim. Ovoz chiqara olmadim. Yuragimdan qandaydir issiq nima ko'tarilayotgandek his qilindi. U oyoqlarimdan ushladi. O'sha lahza ichimda ikkita odam edi. Ulardan biri chiqib ket, bu noto'g'ri, ikkinchisi esa his qilsang, buni yashirma, dedi. O'sha payt eshik ochilib, do'stim kirdi. Uning otasi tez qo'llarini tortib olib ketdi. Do'stim hech narsani sezmagandek jilmaydi. Uxlamadingmi, dedi u. Men do'stimning uyiga tez-tez borar edim. Bolaligimizdan birga o'sdik. Sirlarimizni baham ko'rardik. Kulardik, yiglardik. Uyni xuddi tokzor hovlisidagidek yaxshi bilardim. Ammo bir kuni hayotimni abadiy o'zgartirib yuboradigan voqea sodir bo'ldi. O'sha kuni do'stimning otasi ham uyda edi. U katta jiddiy ko'rinishli, lekin gapirganda muloyim kishi edi. Kirib unga salom berdim. U men diqqat bilan qarab qoldi. Nima uchun menga shunday qarab turganini tushunmadim. Go'yoki ko'zlari bilan biror nima demoqchi bo'lgandek. Ichimda galati titroq paydo bo'ldi. Do'stim oshxonada biror ish qilyapti, men esa unga mehmonxonada kutib o'tirardim. O'sha payt orqamdan sekin qadamlar eshitildi. U yaqinlashdi va yonimda turdi. To'satdan uning qo'li belimdan ushlab boshimni silaya boshladi. Yurak tezroq urishni boshladi. Qo'rqdim, lekin o'sha lahza nima qilishni bilmadim. Jilmayishga urindim, lekin ichim titrayotgan edi. O'sha kecha umuman uyqum kelmadi. Tonggacha hayot meni nega bunday sinovdan o'tkazayotganini o'ylab yurdim. Ertasi kuni uyga qaytib kelganimda oilamga uzoq vaqt qarab o'tirdim. Ko'zlarimda biror nima o'zgargan ko'rinardi. Endi men bolaligimdan beri bo'lgan begunoh qiz emas edim. Yuragimda maxfiy va sirli hislar uyg'ondi. Shundan so'ng do'stimning uyiga borish tobora xavfli bo'lib bordi. Lekin men baribir bordim, chunki ichimdagi qandaydir sirli kuch meni tortardi. Har safar otasini ko'rganimda yuragim tez urardi. Qo'llarim muzlab qolar, lekin ko'zlarim uni qidirardi. Uning qo'llari juda issiq edi. Sochlarimizni silab, pichirlab, katta bo'lib qolding, juda chiroyli qiz bo'lib qolding, dedi. Men muzlab qoldim. Nima uchun u shunday gapiryapti? Axir u do'stimning otasi, mening yoshimdagi, mendan bir necha on yosh katta kishi edi. Lekin men uning nigohida shunchaki mehr emas, boshqa hislar ham borligini payqadim. O'sha kuni ichimda ulkan bo'shliq his qildim. Bir tomondan qo'rqardim, lekin boshqa tomondan yuragimda bir nima uyg'ondi. Bu voqeani hech kimga aytolmagan edim, hatto do'stimga ham, chunki u xush kelmaydi, balki menga orqasini o'girardi. Va shunday kunlar o'tdi. Har safar do'stimning uyiga borganimda, uning otasi menga boshqacha qarardi. U yaqinlashishga urinar edi. Har safar qo'limdan ushlaganda yuragim quriydi. O'zimni yo'qotib qo'ygan edim. Lekin bir narsani tushundim, bu noto'g'ri edi. U meni hurmat bilan munosabatda bo'lish kerak edi. Men uni hurmat qilishim kerak edi. Ammo hislarni yengish oson emas. Uning so'zlari oddiy edi. Lekin ichimdagi alam va umidsizlik aralashib ketdi. Biror nima demoqchi edim, lekin tilim titradi. O'sha lahza ichimda qaror uyg'ondi. Men bu sirni ochib, hayotimni soddalashtirishim kerak edi. Yolg'izlik va yashirin hislar meni charchatardi. Ertalab do'stimni ko'rib, unga shaharga chiqishni taklif qildim. U hayron bo'ldi, lekin rozi bo'ldi. Shamolli ko'chada gapirishni boshladim.
Yurak tez urardi, lekin ovozim barqaror edi. Senga gapirishni xohlayman. Balki bu so'zlar senga og'ir bo'ladi, lekin men sodiq bo'lishni xohlayman. O'tgan kunlarda o'zimni kaltaklab yurgan edim. Ba'zi narsalarni yashiraman. Otang bilan bo'lgan voqealar meni bezovta qiladi. Men bu holatni davom ettira olmayman. Vaqt o'tishi bilan otasining e'tiborini doimiy his qilish menga odat bo'lib qoldi. U yo'q paytda ham uning so'zlari va alamlari men bilan edi. Yo'q, men uni yana xayolimga olib kelardim. Har safar do'stimning uyiga borganimda yurak juda og'ir bo'lar edi. Bir nima qilishim kerakligini tushundim. Bu yo'lni davom ettirish noto'g'ri edi, lekin to'g'ri yo'lni tanlash ham yuragim uchun kurash edi. Bir oz aqlim rad etardi, lekin bir kuni men shunchaki rahmat demadim, chetga tortilib do'stimning oshxonasiga bordim. Choy qayerda? Hamma odatdagidek, do'stimning dadasi to'satdan menga jilmaydi, lekin bu tabassum ba'zi og'irlik bilan aralashgan edi. U stolga o'tirib meni qarab qoldi. Bu safar uning ko'zlari taqdirga qaraganda aniqroq va qat'iy edi.